Ta'lim sifatini oshirish yangi O'zbekiston taraqqiyotining yakkayu yagona to'g'ri yo'lidir, dedi davlatimiz rahbari o'z murojaatnomasida. Maktablarda ta'lim sifati hamda jamiyatda o'qituvchi kasbining nufuzini oshirish, muallimlarning sharoitlarini yaxshilash 2023-yildagi eng asosiy vazifalardan biri bo'lishini ham qat'iy belgilab berdi. Murojaatnomadan hech qancha vaqt o'tmasdan, ya'ni 29 dekabr kuni davlatimiz rahbari xalqaro kongress markazida boshlang'ich sinflar uchun ishlab chiqilgan yangi avlod darsliklari taqdimoti bilan tanishib, bir guruh pedagoglar bilan uchrashgani esa bu masala har doim prezidentimizning diqqat markazida ekanligini anglatadi. Ushbu uchrashuvda qayd etilganidek, so'nggi 5 yilda mamlakatimizda 1000 ta maktab qurildi. Umuman olganda 2022-yilda mana shu kabi ishlarga 14 trillionga yaqin pul ajratildi. Yaqin 5 yil ichida yana 1 million 200 ming ta o'quvchi o'rni tashkil etiladi. Maktablarni quraveramiz, lekin uning ichidagi muallimlarni ham tayyorlash kerak, degan edi prezidentimiz pedagoglar bilan uchrashuv chog'ida va bu yo'nalishdagi vazifalar bo'yicha ham ko'rsatmalar bergan edi. 6-7 yanvar kunlari Toshkentda ilk marotaba matematika, fizika, kimyo va biologiya fanlari muallimlari uchun tashkil etilgan o'qituvchilar olimpiadasi ham aynan pedagoglarni tayyorlash, ularning bilim va mahoratini sinovdan o'tkazishga qaratildi. E'tibor bering, ushbu o'zga xos bahslarda respublikamizning turli hududlaridan kelgan 30 mingdan ziyod o'qituvchi ishtirok etdi. Bu g'alabalar uchun kurashlar qizg'in va murakkab bo'lganligini ko'rsatib turibdi. Hamkasbimiz tayyorlagan navbatdagi reportaj bu tanlov va umuman mamlakatimizda ta'lim sifatini oshirish yuzasidan boshlangan yangi harakatlar xususida bo'ladi. Maktab ta'limi o'qituvchi bilimidan hech qachon ustun bo'la olmaydi. Bu bor gap. Salohiyatli o'qituvchilargina ta'minlay oladi maktablarda sifatli ta'limni. Bu borada davlatimiz rahbari tomonidan muhim tashabbuslar ilgari surilib, amaliyotga joriy qilinmoqda. Zamonaviy darsliklar, yangi metodikalarni ta'lim tizimiga joriy qilish, ta'limda xalqaro hamkorliklarni yo'lga qo'yish kabi harakatlar shular jumlasidan. Bu hammasi emas. Sifatni yaxshilash uchun mablag' ham ayalgani yo'q. İlk marta keng qamrovda tashkil etilgan o'qituvchi olimpiadasi ham davlatimiz rahbarining maktab ta'limini rivojlantirish yo'lidagi ana shunday muhim tashabbuslaridan bo'ldi. O'qituvchilar olimpiadasi joriy yilda katta qamrovni tashkil qildi. E'tibor bering, 2022-yilda faqat matematika fanidan o'tkazilgan mazkur olimpiadaga 6000 nafardan ziyod o'qituvchi ishtirok etgan bo'lsa, joriy yilda fizika, kimyo va biologiya fanlari ham qo'shilib, qamrov 30000 nafardan ziyodni tashkil qildi. Mazkur olimpiadaning respublika bosqichida har bir hududdan 3 nafardan jami, demak 4 ta fan bo'yicha 168 nafar ustozlarimiz ishtirok etdi. Mazkur o'qituvchilar olimpiadasining ham byudjeti 220 millionga yaqinroq mablag'ni tashkil qiladi. Bu narsa ularga ham moddiy tomondan, ham ma'naviy tomondan motivatsiya beradi. E'tibor bilan qaraymiz, ular quyi bosqichlar uchun ham o'z ustida ishlagan. Sababki, fan olimpiadalaridagi topshiriqlar nostandartligi, kreativligi hamda o'ziga xos bir murakkabligi bilan oddiy test topshiriqlaridan, kirish imtihonlaridan keskin farq qiladi. O'zim eslasam, oxirgi marta o'quvchilar olimpiadasi 11 sinfda qatnashgan ekanman. Undan keyin albatta hozirgi bilan taqqoslasak, yerosmoncha farq bor. Shaffoflik yuzasidan ham, yangi ma'lumotlar bazasi jihatidan ham, albatta rag'batlantirish masalasida ham o'qituvchilar uchun yoki ta'lim sohasi uchun yangi davr boshlandi desak bo'lag'a bo'lmaydi. Mana shu musobaqani o'zini ham men uchun juda ham katta ahamiyati bor. Chunki bu yerda o'rgangan narsalarim, yangi o'zlashtirgan bilimlarimni albatta borib o'quvchilarim bilan o'rtoqlashish niyatim bor. Insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilining o'qituvchilarning katta harakati bilan boshlanishida ham ramziy ma'no bor. Prezidentimiz tomonidan bu yilgi yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilinishini o'zi ta'lim sohasida ishlayotgan odamlarga yangi mas'uliyat yuklash bilan birga bizni yangi ishlarga undab turibdi. Ayrim paytlar bo'lganki, ta'limga e'tiborning biroz susayishi natijasida hattoki erkak kishi o'qituvchilar maktabdan chiqib ketgan paytlar bo'ldi. Lekin ta'limga bo'layotgan prezidentimiz e'tibori tufayli hattoki iqtisodiy tomondan
yüksek itibarını yani hisobga olganda mana erkek o'qituvchilar yana ta'limga qaytishni boshladi. Bu allaqachon o'z natijasini bera boshlagani rost. Mazkur olimpiada ishtirokchilariga ham e'tibor bersak, erkak o'qituvchilar qamrovining ko'pligi so'zimizga isbot bo'la oladi. Umuman olganda bu shunchaki musobaqa emas, balki yurtimizning har bir hududidan kelgan salohiyatli ustozlarimizning tajriba almashish maydoni bo'ldi. Birinchi bosqich yozma va oxirgi bosqich test sinovlarida yuqori ballni qo'lga kiritgan o'qituvchilar olimpiada g'olibiga aylandi va maxsus sovg'alar bilan taqdirlandi. So'nggi yillarda juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. O'qituvchining iqtisodiyotini to'g'rilab berilgandan keyin o'qituvchi endi chetga yugurishga hojat qolmadi. Bu uchun avvalo yurtboshimizga rahmat. Ayniqsa birinchi darajaga o'qituvchini maqomi chiqarilayotgani bu adolatli siyosat deb o'ylayman. Umumiy hisobda 7 yillik olimpiadachilik tajribam bor desam ham bo'ladi. Lekin insonni yuragida armon qoldiradigan davr edi. O'sha armonim bugun ushaldi. Juda kuchli raqobat bo'ldi, to'g'risi. Bunday olimpiadalarni ko'proq tashkil qilish kerak. 2 kunlik anjumanning o'zi ko'pchilik ustozlar uchun 1 oylik malaka oshirishdan ham juda katta foyda berdi. 5-chi yildan beri o'quvchilarimiz Xalqaro Mendeleyev olimpiadasiga va 2019 yildan beri Nufuzli Xalqaro Kimyo olimpiadasiga qatnashib keladi. Bronza, kumush, oltin medallarni qo'lga kiritgan. Mazkur olimpiada xalqaro olimpiadaga o'quvchilarni tayyorlash uchun katta zamin bo'lib xizmat qiladi. Bugungi siyosatimizda o'qituvchiga nisbatan e'tibor ancha kuchli bo'lgan. Moddiy tomondan ham, ma'naviy tomondan ham o'qituvchi ham, o'quvchi ham rag'batlantirilyapti. Mana shu sharoitlarni, imkoniyatlarni yaratib berganlar uchun muhtaram prezidentimizga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman va mana bu mukofotlar bizni yana o'zimizda qattiqroq ishlashga undaydi. O'qituvchilarning raqobatga kirishishi, yangi bilimlarga ega bo'lishi ortida eng avvalo sifatli ta'lim va salohiyatli kadrlarning ko'payishi turibdi. Qolaversa, o'qituvchilarda olimpiada ko'nikmalarini oshirish, xalqaro fan olimpiadalarida o'quvchi yoshlarimizning yanada ko'proq g'oliblikni qo'lga kiritishida muhim asos hisoblanadi.